Yurak ishemik kasalligida yurakda paydo bo'ladigan og'riqlar bu shunchaki noqulaylik hissi emas, balki yurak mushaklarida kislorod yetishmayotganligining muhim belgisi bo'lib hisoblanadi. Agarda ushbu og'riqlar o'z vaqtida bartaraf etilmasa, yurak mushaklarining shikastlanishi, miokard infarkti rivojlanish xavfi ortishiga va yurak faoliyatining izdan chiqishiga olib keladi. Yurakda og'riq vaqtida organizm xavf holatida bo'ladi. Bu vaqtda yurakda urishlar soni tezlashadi, qon bosimi ko'tariladi va yurakka yuklama oshadi. Agar ushbu og'riqlar o'z vaqtida tez va samarali bartaraf etiladigan bo'lsa, yurak mushaklarining shikastlanishi oldi olinadi, qon bosimi normallashadi va pulslar soni normal ko'rsatkichlarga tushadi va muhimi miokard infarkti rivojlanish xavfi oldi olinadi. Bugungi kunda yurak sohasidagi og'riqlarni kamaytiradigan antianginal xususiyatga ega bo'lgan 7 ta guruh dorilari mavjud. Ushbu dorilarni qaysi birini yoki qanday kombinatsiya holatida tanlash bemorning individual holatiga bog'liq bo'ladi. Uni qo'shimcha kasalliklar mavjudligi, qon bosimi, yurak urishlar soni, yurak qorinchalarini holati, ushbu dorilarni oldin qabul qilganligi, qanday ko'targanligi va uni nojo'ya ta'sirlarini hisobga olgan holda tanlash kerak bo'ladi. Yurak sohasida og'riqlarni tez bartaraf etishda ishlatiladigan dorilar bu nitratlar guruhiga mansub dorilar hisoblanadi. Biz eng ko'p ishlatiladigan dorilar o'sha nitroglitserin, izoket spreyi, irinit va monosan tabletkalarini bugun batafsil tanishib chiqamiz va qaysi birini qaysi holatda tanlash foydali va o'rinli bo'ladi. Yurak sohasida og'riq kuzatilganda eng ko'p ishlatiladigan dorilardan biri bu nitroglitserin hisoblanadi. Tarkibi nitroglitserin moddasi o'zi. Buni chiqarilish shakli tabletka, sprey, ampula holatida chiqaradi. Bugun biz gaplashadiganimiz tabletka va sprey. Tabletka 0,5 mg dozada, sprey bitta dozasi 0,4 mg ga to'g'ri keladi. Nitroglitserin tabletkasini til ostiga qo'yish kerak, sprey esa til ostiga sepiladi. Tabletka yoki sprey qabul qilingandan so'ng uni ta'sir boshlanishi 1-1,5 daqiqadan so'ng boshlanadi. Ta'sirining davomiyligi 30 daqiqadan 60 daqiqagacha davom etadi. Nitroglitserinda qo'llash uchun ko'rsatma bu stenokardiya xurujini bartaraf etish hisoblanadi. Aytaylik, bemorda ayni damda yurak sohasida og'riqlar xuruji kuzatilib turibdi. Ushbu xurujni kamaytirish yoki bartaraf etish uchun nitroglitserin tabletkasidan ishlatish o'rinli bo'ladi. Nitroglitserinni qabul qilish, demak, til tagiga qo'yilgandan so'ng 5 daqiqada davomida kuzatiladi. Agarda bemorda og'riqlar o'tib ketmasa, 5 daqiqadan so'ng yana qayta nitroglitserin tabletkasini til ostiga qo'yish mumkin. Ushbu holat agar og'riq yana davom etadigan bo'lsa, 5 daqiqadan so'ng yana qaytariladi. Umumiy hisobda 15 daqiqa ichida 3 ta nitroglitserin tabletkasini qabul qilgandan so'ng ham yurak sohasida og'riqlar bartaraf etilmasa, demak, keyingi davo choralariga kirishish, bemorni shifoxonaga murojaat qilishi yoki tez tibbiy yordam chaqirishga ko'rsatma bo'lib hisoblanadi. Demak, asosiy klinik o'rni o'tkir, ayni damda yurak sohasida og'riq bo'lib turganda birinchi tanlov dorisi bo'lib hisoblanadi. Keyingi ishlatadigan dorimiz izoket. Bu sprey holatida, ampula holatida chiqariladi. Bugun gaplashadiganimiz izoket spreyi haqida. Bitta spreyning dozasi 125 mg ga to'g'ri keladi. Qabul qilingandan so'ng uni ta'sir boshlanishi 1-3 daqiqadan so'ng boshlanadi va ta'sir davomiyligi o'rtacha 90 daqiqadan 120 daqiqagacha davom etishi mumkin. Izoketni qo'llash uchun ko'rsatmalar bu stenokardiya xurujlari profilaktikasi uchun. Aytaylik, yuqoridagi misolimiz bemor, demak, 1 daqiqa jismoniy faoliyatdan so'ng uni yurak sohasida og'riqlar xuruji kuzatilish, demak, holatlari kuzatiladigan bo'lsa, izoketni profilaktika maqsadida ushbu jismoniy yuklamadan oldin ishlatish mumkin. Eng ko'p ishlatiladigan ko'rsatmalar stenokardiya xurujlarini bartaraf etish uchun, infarkt xurujlarini bartaraf etish uchun, shuningdek surunkali yurak yetishmovchiligida, infarktdan keyingi bo'ladigan stenokardiya og'riqlarida ishlatiladi. Hozirgi aytib o'tgan nitroglitserin va izoket demak dorilari qabul qilingandan so'ng, demak, ta'siri 1-1,5 daqiqadan so'ng boshlanadi. Yurak sohasida og'riq xuruj berib turganda aynan shu ikkita turdagi doridan foydalanish foydali va samarali hisoblanadi.
Keyingi dorimiz bu erinit tabletkasi. Tarkibi pentaeritril tetranitrat tarkibli dori. Tabletka shaklida chiqariladi. Dozasi 10 mg. Buni qabul qilgandan so'ng ta'siri 30-45 daqiqadan so'ng boshlanadi. Ovqatdan 1 soat oldin yoki 1 soat keyin qabul qilish tavsiya etiladi. Ta'sirining davomiyligi 4-5 soatgacha davom etadi. Maksimal doza bir kunda 160 mg gacha erinit qabul qilish mumkin. Erinitni qo'llash uchun ko'rsatma bu stenokardiya xurujlari profilaktikasi. Aytaylik, bemor 30 daqiqa yoki 45 daqiqa jismoniy yuklamadan so'ng yurak sohasidagi og'riqlar yoki og'riq xurujlari kuzatiladigan bo'lsa, erinit tabletkasidan foydalanish demak o'rinli bo'ladi. Keyingi dorimiz bu Manasan izosorbit mononitrat tarkibli dori hisoblanadi. Bu ham tabletka shaklida 20-40 mg dozalarda chiqariladi. Ushbu dorini qabul qilgandan so'ng davomiyligi demak 30-45 minutdan so'ng uni ta'siri boshlanadi. 8-10 soatgacha davom etadi. Bunda ham Manasanni qo'llashda ko'rsatmalar yurak ishemik kasalliklarida yurak sohasida bo'ladigan og'riqlar, stenokardiya xurujlarini profilaktika qilish maqsadida ishlatiladi. Bunda ham demak har kuni tez-tez bo'ladigan yurak sohasidagi og'riqlar, ushbu og'riqlar jismoniy yuklamalardan so'ng paydo bo'ladigan bo'lsa, Manasan tabletkasini profilaktika maqsadida qabul qilish jismoniy yuklamalardan keyin rivojlanadigan yurak sohasidagi og'riqlar, og'riq xurujlarini bartaraf etish to'g'ri va o'rinli bo'ladi. Biz yuqorida aytib o'tilgan dorilar barchasi umumiy nom bilan nitratlar deb ataladi. Agar siz ham nitratlar guruhiga mansub dorilarni qabul qilayotgan bo'lsangiz, nitratlarga xos umumiy xususiyatlar haqida ma'lumotga ega bo'lish muhim hisoblanadi. Nitratda kuzatiladigan eng ko'p nojo'ya ta'sirlar, qaysi dorilar bilan birga qo'llash mumkin emas, dorilarni qo'llashdagi qarshi ko'rsatmalar va o'ziga xos xususiyatni bilish zarur hisoblanadi. Nitratlarda qabul qilganda kuzatiladigan nojo'ya ta'sirlar ichida eng ko'p uchraydigani bu bosh og'rig'i hisoblanadi. Bundan tashqari qizib ketish, qon bosimini tushib ketishi, hushdan ketish holatlari va yurak urib ketish kabi holatlar ham eng ko'p uchraydigan nojo'ya ta'sirlar qatoriga kiradi. Nitratlarni qabul qilish uchun qarshi ko'rsatmalar bu gipertrofik kardiomiyopatiya obstruktiv shakli, aortal stenozining og'ir darajalari, fosfodiesteraza 5 ingibitori kabi dorilarni qabul qilayotgan bo'lsangiz, demak sizga bu nitratlarni qabul qilish mumkin bo'lmaydi. Bu fosfodiesteraza dorilarni aytib o'tamiz. Bu o'pka gipertenziyasida ishlatiladigan sildenafil, tadafil kabi dorilar misol bo'ladi. Bundan tashqari nitratlarni boshqa guruh dorilari bilan birga qo'llashda, masalan, alfa-adrenoblokatorlar, o'sha prostata bezi adenomasida ishlatiladigan tamsol dorilar bilan birga qo'llaganda, blokator kalsiy kanali dorilari verapamil diltiazem bilan birga qo'llash zarurat tug'ilganda ehtiyotkorlik bo'lish talab etiladi. Bundan tashqari uzoq ta'sirga ega bo'lgan nitratlar, o'sha yuqorida aytib o'tgan Manasan, erinit kabi dorilarni qo'llashda 10-14 soatlik intervalda saqlash zarur hisoblanadi. Ya'ni dorilarni qayta qabul qilish 10-14 soatdan kam bo'lmasligi kerak. Agar bu holat takrorlanadigan bo'lsa, nitratlarga nisbatan tolerantlik deb ataladigan holat shakllanadi. Ya'ni bu dorilarda sezuvchanlik pasayadi, dorini ta'sir qilish xususiyatlari kamayib boradi.